Это $1. Qo'limdagi 1 dollar. Agarda men magazinga kelsam va u yerda 90 sentlik buyum tursa, uni sotib ola olamanmi? Magazinda boshqa 85 sentlik buyum tursa-yu, u soliqlar bilan 96 sentni tashkil qilsa-chi? Sotib ola olamanmi? Lekin men bu 1 dollarni g'ijimlab tashlasam-chi? Bunga biror narsa sotib ola olaman. Menimcha endi uning qiymati 1 dollar emas, balki 95 sent, ra? Siz nima deb o'ylaysiz? Uning qiymati qancha? Xo'p, endi meni diqqat bilan eshiting. Hozirgina men uni g'ijimlab tashladim va oyoqlarim bilan ezib tashladim. Balki endi uning qiymati 68 sentdir. Xo'p, endi aytingchi, buni narxi qancha, qiymati qancha? Nima? Hali ham 1 dollar? Endi eshiting, bu safar men bu pulni g'ijimlab, oyoqlarim bilan ezib, turli xil chiqindilar turgan axlatga tashlasam va uni qandaydir inson topib olsa, bu pulning narxi qancha bo'ladi? 82 sent. Ko'p bo'lsa 92 sent, ra? Ну или хотя бы 92 цента, да? А что если я сомну его? Bu pulni olsam, g'ijimlab oyog'im ostida essam, keyinchalik uni 2 ga bo'lib tashlasam, endi buning qiymati qancha bo'ladi? Endi buning qiymati qancha? 1 dollar? Yo'q, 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 nima? Men uni kleylashim mumkin. Kleylashim mumkin deyapsizmi? Xo'p, to'xtang. Stop. Axir men bu pulni g'ijimlab, ezib, hozirgina axlatga tashlab, keyin uni hozirgina 2 ga bo'lib tashladim-ku. Hozirgina buni 2 ga bo'lib tashladim, tushunyapsizmi? Yana siz aytayapsizki, uni tozalab, kleylab va yana 1 dollar bo'ladi deyapsiz. Shunaqami? Тогда скажите мне, почему? Endi aytingchi, mana shu arzimagan pul o'z qiymatini yo'qotmaganda, nima uchun siz o'z qadringizni yo'qotayapsiz? Nima uchun sizni tashlab ketishganda, haqorat qilishganda, yomon munosabatda bo'lishganda, aldashganda, sizdan foydalanib azor berishganda, nima uchun o'zingizni qadringizni, qiymatingizni bilmayapsiz? Bu yerda men sizga shuni aytmoqchimanki, uzoq yillar muqaddam ushbu dollarga 1 dollarlik qiymat belgilashdi va uni har qanday holatda ham tozalab qayta ishlatish mumkin. Siz ham o'z qiymatingiz bilan dunyoga kelgansiz. Hech qachon o'zingizni yerga urmang. O'z qadringizni, qiymatingizni biling. Hatto kimdir sizni qadrlamasa ham yoki sizga og'riq keltirib azoblasa ham o'z qadringizni biling. Hech kim hech qachon sizni yerga ura olmaydi. Hoziroq o'zingizni qo'lga oling va xayolingizdagi barcha salbiy fikrlarni unutib, tanlagan yo'lingizda davom eting.